masjid qayerda bo'lishidan qat'iy nazar u yerga ehson qilinsa, yordam qilinsa, ajr savobi juda ham katta. Oxiratda bitta o'zingizga qasr qurasiz degan umiddamiz. Qo'llaringdan kelgancha karta raqamlarini qoldiramiz. Biz 6 ariqliklar birlashsak, mana shu video tushganini sezdirib qo'yish uchun mana shu karta raqamlarga pul ehson qilsak, o'ylaymanki, mana shu romlari chiroyli bo'lib bitib qoladi. Har bitta romi 2.200.000 dan ketar ekan. 24 ta rom bor. Xohlagan odam bittasini xarid qilib olib berishi mumkin. Xohlagan odam ikkitasini imkoniyatga qarab. Bu hozir biz 3-qavatda turibmiz. Chiqib tushgani, bu yerda ochgani, boshqa qilgan imkoniyat qiyin bo'lishi mumkin. Shuning uchun zamonaviy qilib, pastdan punta boshqariladigan qilib, zamonaviy, ko'rsa ko'zlar quvonadigan, mazza qilib ibodat qiladigan masjid bo'lyapti. Bu hammamiz 6 ariqliklar yutug'imiz, birlashishimiz kerak. 10 mingdanmi, 20 mingdanmi, 50 mingdanmi pul yo'qlar duo qilib qo'ysa ham bo'ladi. Mana shu videolarimizni tarqatib qo'ysalaring ham bo'ladi. Xizmat qilganlarni duo qilib qo'ysalaring ham bo'ladi. Haligi qimirlagan qir oshar deydi. Xudo xolasa harakat qilib bu yil bitirib olishimiz kerak. Duo qilib qo'yinglar xizmat qilayotganlarni. Mana shu videolarni eng yaqin insonlaringga yuborib qo'yinglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.